Yo, vaqt soat, mana qarang, mana. Buni qarang, molxonani qarang. Qarang. Mana qarang, mana siz. Yo, mana vaqt soat, sizlar hozir bu asosiy joyda qaramay mana ketyapsizlar. Asosiy joy. Asosiy mana shu yerga bola o'qitib bo'ladimi? Buni qarang. Shu yerga bola o'qitib bo'ladimi? Kiring, mana bir qarang mana. Bir xil davlatlarda. Yo, davlatlar, qarang, mana shu yerga odam o'qitib bo'ladimi? Mana bu yerga bo'rdoq qilib boqqan. Mana bu yerda gang yotibdi masalan, mana. Mana qarang. Mana shu yerda bola o'qitib bo'ladimi? Yo, masalan, shu yerda gang turibdi hozir. Gang turibdi, mana bu qarang. Shu sinfmi mana? Mana issig'ini qarang, mana pechka yoqib. Yo, qayerda yoqdingizda endi mana. Shu yerga bola, qarang, свет, mana qarang, свет. Shu yerga bola o'qitib bo'ladimi? Qarang, kasal qayerdan yuqyapti? Hozir O'zbekistonda shunaqa joyga o'qiydi ekan. Qarang. Mana O'zbekistonimizni hayoti. Mana yasha O'zbekiston. Sog' bo'ling, prezidentimiz. Omon bo'ling. Mana qo'l bu ungacha kasallikni yuqtirib nima qilasiz? Mana bu yoqqa kiring. Bu yoqqa kiring. Mana O'zbekiston. Shu yerga bola o'qitib bo'ladi. Mana bu yerga mol boqqan, qo'y boqib bo'rilagan edi bu yerga. O'zim bilaman shu yerga bo'rilaganini. Gang yotibdi bu yerda. Mana. Mana yo men tushayveraman, men mana. Bu yoqqa kel, bu yoqqa kel. Yo, tushayveraman, men tushmayman, men kerak yo'q. Mana. Maktab o'qitish joyi. Ikkita sinf tashkil qilgan. Ikkita sinfga to'rtta sinf. Kim aytdi buni sizlarga ochgan? Mana mudir aytibdimish. Mudir buyuribdi, xo'jaliklarda ochib ber deb. Mana YouTube'ga taylayman, Telegramga ham taylayman, og'a. Buni ertaga hokimga ham boraman. Ana shuni.